islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh biz ummat bugun payg'ambarimiz alayhissalomdan o'n to'rt asr uzoqlashib nimaga bu holatga keldik bu holat nima edi birovni haqqidan qo'rqmaydigan odam ko'payib ketdi oldin qarz so'rashni o'zi o'lim bilan teng edi man yetmish beshga kirganim yo'qu lekin eslayman qarz so'rash juda or hisoblangan erkaklar uchun hozirchi hozir o'zini naq puliga ko'chadan bitta mastava olib ichishga yetadi besh ming so'm pul bor yo'q nasiyaga shashlik yeyapti bu biz e'tibor bermayapmiz ko'proq yoshlar sababi yana yoshlarda somoorda kim o'tiradi yoshlar o'tiradi qarzni kim olyapti yoshlar olyapti islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh somor kirsangiz nasiya daftar oshxona kirsangiz nasiya daftar e, bu o'lim bu nasiyaga agar o'layotgan bo'lsangiz boshqa masala boshqa hech nima yo'q shuni yemasam o'laman desa shu yerda qarz olib yeyish farz bo'ladi qarz olish farz bo'ladi lekin ustingizda bitta kurtka bor lekin o'ng'ib qolgan sal urinib qolgan oqarib qolgan lekin naqd pulingizga kurtkangiz yo'q kiying o'shani mayli oqarib yurversin qarzga olib kiyib sharmanda bo'lib o'sha qarz bilan o'lib qiyomat kunida jahannamda azoblanishni o'rniga o'sha yittiq bilan yuravering yamab yuravering sahobalar yamaq kiyib rasululloh alayhissalom yamaq kiyib obro'lari tushib qolmadi balki ko'tarildi u mavludda keladiku rasululloh alayhissalom o'zlari oyoq kiyimlarini tikverdilar usti boshlarini ymdilar tikverardilar lekin hozirchi hozir aziz va qadrli yurtdoshlarim mana sizlar uchun birinchi video roligimizni tayyorladik ko'rib baho berasizlar alloh barchangizdan rozi bo'lsin hamda birinchi video roligimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa layk bosishni unutmang hamda kanalga obuna bo'ling deb qolamiz bizni qo'llab quvvatlaganingiz uchun katta rahmat islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh Para berish va para olish bu eng jamiyatni bulg'aydigan narsa jamiyatga eng zarar olib keladigan narsa bu poraxo'rlik masalasi adashmasam 210 modda ham bor poraxo'rlik pora bergan ham jinoyatchi olgan ham jinoyatchi bermang ham olmangam ham pora bolangizga ayting agar pora bilan bitta semichka olib kelsang qara men sendan u dunyo bu dunyo norozi bo'laman bo'lamande shu darajada hazar qildiring xoramdan hazar qilish bu musulmonni eng yuksak sifati bo'lishi kerak hazar qildirtiring nafratlantiring